Assalomu alaykum mehmonlar. Chet eldan kelgansan shekilli. We must to go after hotel. Kim biladi bu tilni? Can you speak English? Ha, mana inglizcha ham gapirsa bo'lar ekan-ku. Ah, yes, yes. O'zi nimalar deydi, o'lay agar tushunmadi. Ha, tushunmadi. Hozir boplayman. Menimcha u chanqagan. Unga suv berish kerak. Hozir kelaman.